zubillahi mina shaytonir rojim bismillahir rohmanir 60 oltmishinchi foyda yahudning suti haqida bu ma'no yahudning suti haqiqiy hissiy sutni biz nazarda tutmadik yahudning suti deganda majoziy sut nazarda tutdik majoziy sut nima degani desa as, aslida avvalambor asl -de biz sut nimaligini tushunib olishimiz kerak sut nima sut shunday narsaki insonni onadan tug'ilgandan so'ng birinchi qorniga kiradigan ozuqasi o'sha ozuqadan odam shakllanadi aslida eng birinchi ozuqa shu uchun ham shariatda sut mahram qiladi demak sut shu darajada odamni qon korn, qoniga singadiki uning go'shtiga aylanadi uni suyagiga aylanadi hatto shu uchun shariat bir odam bir ayoldan emsa bir bola o'sha bolani u ayolga onadek qilib mahram qilib qo'yadi chunki uni singib ketdi suti mana buni go'shtiga suyagiga aylanib ketdi uni suti oddiy ovqat unaqa bo'lmasligi mumkin lekin yoshlikda emilgan sut mana shunaqa darajada ta'siri bor demak sut xilqat yaratadi demoqchiman yaratadi degan iborani to'g'ri tushuninglar ya'ni shunga sabab bo'ladi hop yahudning suti deganda biz hozir yuqorida aytgandek hissiy sutni nazarda tutmadik chunki hissiy haqiqiy sutni yahuddan olib ichasizmi yoki uni olib nasroniydan ichasizmi yoki bir mushrukdan olib ichasizmi u sut haqiqiy sut unaqa hayvonni suti mana hech qanday ta'siri yo'q biz hozir majoziy sut dedik buning ma'nosi shuki ya'ni shundan olingan mafkura degani odamlarni hozirgi kunda qon qoniga go'shtiga suyagiga ge, singib ketayotgan mafkura yahudlarda bo'lgan mafkuralar o'tgan zamondagi yahudlarda bo'lgan mafkuralar ana o'sha mafkuralar qanday bizni musulmonlarni hozir qon kan qoniga singib ketganligi ular bilan bizni ahvolimiz qay darajada katta katta masalalarda o'xshaganligini hozir gapirmoqchimiz ularga o'xshashlikni hozir juziy suratlarinigina emas ya'ni kimdir masalan yahudlarga ki o'xshash deb soch turmanini gapiradi kimdir yahudlarga o'xshash deb ularni masalan urf odatlariga o'xshatishlikni o'zini gapiradi yo'q biz uni haqida gapirmaymiz katta katta ahkomlar ya'ni shariatlar haqida o'zimizni dinimiz islomni tutishlik uslubida xuddiki yahudlar o'zining dinini islomini tutganda qanday bir nayranglar qilganligi haqida gapirmoqchimiz ho'p bu uchun bitta mavzuni tanladik oltmishinchi foydada yahudiylar qanday dinini o'zgartirganligi va nima deb yuyishgan shu dinini o'zgartirganligini nima deb oqlashgan va bizni musulmonlarda ham shunga o'xshagan holat hozir imom muslim baro ibn azibdan hadis keltirganlar sahihlarida yahudiylarni zinokorni toshburon qilish hukmini berkitishgan paytlarida zinokor toshburon qilinishligi yahudlarni tavrotida bor edi xuddiki mana bizni qur'onda borligidek ularda ham tavrotida bor edi ho'p shunda yahudiylar bu narsani berkitishdi shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ulardan so'raganlar nega bu hukmni sizlar qoyim qilmaysizlar ho'p mana qur'ondagini bahona qilar islomdagini bahona qilar qur'ondagi degan lafsni ham tushunaylik biz aslida qur'onda bor rajm hukmi oqur'ondagini qur'onda u sizlarga deb bahona qiladi lekin axir tavrotda borku rajm tavrotdagi rajmni ya'ni toshbo'ron qilishlikni zinokorni nega sizlar qoyim qilmayapsizlar deb yahudlardan rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'radilar demak shu joyda bir narsaga e'tibor beringki yahudlar tavrotda tavrot der edi mana allohni kitobi der edi uni ichidagi gapni allohni gapi der edi iymoni bor edi unga musoni payg'ambar deredi ollohni robbim der edi yaratgan der edi demak biz qur'onni kitob holatida ko'tarib yurishimiz uni ichidagi ahkomlarni qoyim qilmasak bizga bu narsa hech qanday kitob o'rnida bo'lmaydi kitobni biz ya'ni egallagan qavm bo'lmaymiz yahudlarga shuning uchun rasululloh sallohu alayhi vasallam hozir e'tiroz bildiryaptilarki qanaqa odamsizlar sizlar bu kitobni turibdi qo'llaringda uni ichidagi zinokor tosh bilon qilish ahkomini qoyim qilmayapsizlar ho'p shunda ular aytishdiki yahudiylar ya'ni bu narsaga javob qilib unday qilsak kattalarimiz ichida hozir zino tarqab ketgan degan yahudiylarni kattalari hammasi buzilgan boshqa rivoyatda keladi kattalarimizni ichida sharaflilarimizni ichida zino ko'paygandan keyin biz sharaflilarni olib keldik bir ikkitasini toshburon qildik o'ldirdik qarasak bu ko'payaverdi ya'ni u haligi zinokorlar kattalarni ichida ko'payavergandan keyin endi kattalarni hammasini o'ldirib bo'lmaydiku kattalar deganda bu yerda hozir haligi zodagonlar kazokazolar hokimlar hokimlarni bolalari podshohlarni bolalari ana shunaqangi kazokazolar hammasida zino qilib yuribdi endi ularni o'ldirib bo'lmaydi kattalar ularga gapirib bo'lmaydi keyin bir muddat shuning uchun kattalar zino qilsa qo'yib yuborardikda endi bularga endi bo'lmaydi deb kichkinalar zino qilsa oddiy xalqdan haligi bechora kambag'al bolasi zino qilsa olib kelib haliginga biz haddi qoyim qilar edik toshbo'ron qilardik deyishgan hop oh, endi o'z uz o'zidan bunaqangi adolatsizlik odamlarga ta'sir qiladi nimaga endi bechorani bolasini zinokor toshmon qilib o'ldirasan kattani qo'yib yuborasan ana endi shunaqa qilib bu ko'payavergandan keyin endi biz nima deydik deyishgan bu rivoyat imom abu davudda kelgan aytishganki kelinglar bir hukmga ittifoq qilaylik kattaga ham kichkinaga ham bir xil bo'lsin shu joyini qarang ajoyib bir narsani yechib beradi bugungi demokratiya vadiy qonunlar ya'ni odamlar tomonidan ishlab chiqarilayotgan qonunlar adolat deb turib odamlarga o'tkazilayotgan qonunlar xuddi mana shuni o'zi bo'lmasdan boshqa nima buni qarang yahudlar ham aytyaptiki kattaga qo'llalmaymiz to'g'rimi deyapti kichkinaga qo'llashimiz kerak ha endi bu adolatsizlik bo'lib qoladi deyapti shuning uchun nima deyapti endi biz o'zgartiramiz ollohni hukmini kelinglar kattaga ham kichkinaga ham bitta hukm qo'yamiz ana bu adolat demokratiya ya'ni hop endi hozirgi odamlarda ham mana yahudni sutini ichgan deganimdan maqsad shu hozirgi qonun ishlab chiqarayotganlar ham hali ichida o'zicha iymoni bor deb iddao qilganlaridan ey odam mana mullalardan so'rasangiz mana bu ollohni hukmiga teskariku axir sen ishlab chiqarayotgan mana bu qonunlar yoki sen shuni oqlayotganan shu qonunlar yoki qonunchilar ollohni hukmiga mana bu teskariku desangiz ular aytadiki ho'p sen qara voqelikni gapir deydi shu joyidan tutadi o'zicha qo'lingdan keladimi hozir bir hokimni bolasi zino qilsa olib kelib shuni toshburon qilih yoki bir shunaqangi odamlarni olib kelib tosh toshblon qilish qo'limdan keladimi deydi yo'q deysiz tabiiyki qo'lingizdan kelmaydi haqiqatdan ham shunda haligi johillar ham qo'shiladi bu fikrga qo'ligdan kelgan ishni qil katta gapirmai deydi ho'p endi biz yahudni sutini ichib qo'limizdan kelmagani uchun ollohni hukmini o'zgartirishimiz kerakmi shu joyini qaranglarda yahudni sutini ichib ya'ni yahuddan mana shu narsani o'rganib yahudga shu narsada ergashib dinni o'zgartirishda qo'limdan kelmaydi degan bahona bilan biz endi ollohni hukmini o'zgartirishimiz kerakmi xuddi shu narsa bo'ldi ularni ham o'zgartirishiga sabab ular keyin aytishdiki endi biz kattaga ham kichkinaga ham bitta hukm qilamiz ya'ni ana endi bitta demokratik qonun chiqaramiz kattaga ham kichkinaga ham bir xil hukm degani bugungi kundagi odamlarni nazdidagi o'zicha adolat bu u nima desa qo'yinglar shu toshburonni undan ko'ra masalan jinoiy javobgarlikka tortamiz moliyaviy javobgarlikka tortamiz jarimaga tortamiz yoki shu qonunbuzarlik qildi deb bir o'n sutka o'n besh sutka ya'na o'n kun o'n besh kun bir qamoqqa olamiz axloqsizlik qildi deb masalan hozirgi kunda aytishayotgandek axloqsizlik kodeksi deydi bunaqangi xuddi shu narsani mana qarang yahudiylar ham ma ollohni alloh deb turibdi payg'ambar musoni payg'ambar deb turibdi tavratini ollohnin kitobi deb turibdi o'zlari ko'rsatib turibdi tavratda bor o'sha hukm lekin uni hali ular inkor qilmayapti bugun ba'zi johillar shundayku chiqib kim senga qur'onni inkor qilyapti deydi kim yani, senga qur'onga qarshi gapiraman deyapti kim senga ollohga qarshi gapiraman deyapti bitta sen ekansanda ollohni tarafini olaydigan ha men ham iymon keltirganman lekin boshqa iloji yo'qku nima qilasan deydi senga boshqa iloji yo'q degani mana bu yerda bitta qonun chiqarib qo'yishga huquq bermaydi shuni oqlayotganlarni men gapiryapman u chiqarib qo'yganlar u ollohga iymoni ham yo'q o'zi demokratiya deb turib bahona bilan yoki endi hozirgi bor voqelik shuda degan bahona bilan ana shu qonunlarni odamlarga bo'ysunishga chaqirayotgan odamlarni shunga ergashtirayotgan ovoz berishga chaqirayotgan saylashlikka chaqirayotgan odamlar haqida gapirilyapti yahudiylarni ham qiziq joyi shuki ana u parlamentida o'tirgan siyosatchilar gapirmasdi bu gapni yahudlarni hahudlarni ham olimlari gapiradi rasululoh alayhi alayhivasallamni oldiga kelib mana shu masalani rasulullohni oldida yahudlarni olimlari gaplashishgan olimlari demak xalqni ichida siyosatni diniy qilib beradiganlar qadimdan olimlar bo'lgan zolimlarni podshohlarni ollohni hukmini o'zgartirishini diniy qilib beradiganlar diniy qilib berish degani ya'ni diniy oqlab beradiganlar qadimdan o'shalar bo'lgan olimlar bo'lgan bu yerda ham xuddi shunday deyishdi ular endi kattalashishdi ko'payib ketdi shuning uchun nima qilamiz hozir bu hukmni qo'yib turamiz endi boshqa hukm chiqaramiz qanday hukm chiqaramiz desa ular aytishdiki endi kim zino qilsa kattami kichikmi yuzini qoraga bo'yaymizda uni eshakka o'tqizib orqacha qilib o'tirib eshakka xalqni ichida aylantirib sharmanda qilamiz ha desa mana bu zino qilibdi ko'rib qo'yinglar yuzi yüzü qorani yuzini qoraga bo'yishdan maqsad shu eshakka teskari qilib o'tkazish degani uni bir ya'ni kulgili qilib ko'rsatish odamlarga mazxara qilish eshakka teskari qilib o'tqazib mahalla ichida işte el yurt ichida işte aylantirib yurishgan mana palonchani kulib qo'yinglar zino qilibdi yani. deb yuzi qora bo'lsin buni deb hamma ustidan kulgan keyin endi qarangki hatto yahudlarda ham sal jazo bo'lganda zino qilish hukmi el yurtni ichiga olib chiqib shahmanda qilib toki bu yo'qolishi kerakda zino unaqangi oddiy narsaga alaib qolmasligi kerak yahudiylarda ham shuning uchun hatto shu darajada bo'lgan bizni ummatda ko'ryapsizki bu narsani endi bugun demokratiyani yomonligini qarangki agar o'sha zino kerak bo'lsa qarang qonun rioyasi ostida bo'lsa davlat rioyasi ostida bo'lsa haligi kasallik tarqalmasa bo'ldi ayolni fohishani ro'yxatdan o'tkazilsa uni tekshirib turilsa spid yuqtirmayaptimi boshqa kasalliklar yuqtirmayaptimi deb ha bu qonuniy fohisha ya'ni dokumenti bor fohishaligiga ijozat bor buni u hech qanday jinoyatchi emas u hatto yahuddan ham o'tib ketishdi mana u yahudni sutini ichganlik oqibatidan yahudni suti nima ana shu mafkurasini emganlik yahud mafkurasini emish mafkura ha mana qur'on turibdiku nima deysan yana deb lekin mana bu yerga kelganda hozir endi boshqa yo'qku iloji deb odamlarni endi hammasiga bitta teng huquqlilikni biz berishimiz kerakku endi sen qanaqa asrda yashayapsan axir adolat zamonidamiz deb odamlarga mana shu hukmni chiqarib qo'yish bu yahuddanda o'tib ketildi bu uni ustini emib yahud ham uni sharmanda qilardi bu masalani biz hozir bitta zinodan gapiryapmiz bu misol xolos ya'ni maqsad bu yerda umuman olganda ollohni dini bilan o'ynashish yahudiyga o'xshab har xil bahonalar bilan arzimas bir hiylalar bilan o'shalarni keyin ularni olimlar oqlab berishi bugungilar oqlab berayotganiga o'xshab mana shu narsa gapirilyapti yoki yana bir misolni olib qaraylik bir benamoz masalasini masalan benamoz masalasida biz juda ko'p gapirdik aslida benamoz hukmi nima u kofirmi u musulmonmi ulamolarni bundagi qadimdan ixtilofi biz bu narsani doim gapirib keldik shunda odamlarda bir tushunmovchilik chiqyaptiki hali hanuz shu savol takrorlanaveradi endi benamozni bunaqa musulmon deganlar masalan abu hanifa rohmatulloh imom shofiy rohmatulloh imom molik yoki boshqalar shunaqangi imomlarni so'zlarini keltirishadi mana bular musulmon degan ekan nimaga sizlar kofir deyapsizlar biz bu masalalari o'rnida gapirdik lekin endi bir toifani men gapirmoqchiman hozir bir toifa chiqqanki o'tgan zamonda mana biz aytdik tobeinlarni sahobalarni ijmosi bo'lgan ittifoqi bo'lgan benamoz musulmonmasligiga deyilsa endi bunga nimadir deb javob berish kerakku bu haqiqatdan kitoblarda turibdi masalan sahih sahiy manbalarda ular nima deb javob beryapti hozirgi toifadagilar ular aytishyaptiki benamozni kofir degan ulamolar uni o'sha zamonlardagi benamozlarga aytgan ekan o'sha zamondagi hozirgi benamozlarga esa tushmas ekan bu nega desa hozir chunki benamoz ko'payib ketdi bular kofir desang hozir endi butun odamlarni hammasini kofirga chiqarib yuborishing kerak hammani demak sen kofir deb o'ldirasanmi endi benamoz deb avvalgi zamonlarda namozxonlar ko'p edi shuning uchun bitta ikkita benamoz bo'lsa uni ushlab o'ldirib yuborsa ham hamzarari yo'q edi uncha vahima bo'lmasdi endi hozir nima benamoz hammasini o'ldirib yuborishing kerakmi kofir deb degan bahona men takror aytyapman yahud bu musulmonlarni men yahudiylarga o'xshatmoqchi emasman hozir lekin o'shani sutin emish bu o'shani sutini emish bu va o'z navbatida men hozir bu yerda benamozni musulmon deganlar ham borligini inkor qilmayapman lekin bu yetmaganidek musulmon deyishi u tarixni o'zgartirmoqchi bo'layotganlarga men gapni qaratyapman bu ixtilofni ko'tarmoqchi emasman men benamoz kofir musulmonligi haqida haqiqatda ikki toifa bor lekin endi o'shani musulmon deganda de hech qaysi olim aytmaganki u o'sha zamondagisiga xos kofir deyish bu zamondagisi esa degan gapni hech kim aytmagan bu bugun chiqdi bu gap xuddi yahudiylarni sutini yemishlik ortidan kelib chiqdiki xuddi mana shu gap nima desa avval zino qilgani o'ldirardik endichi desa endi ko'payib de ketdi ketdid zino qilayotganlar qaysi birini o'ldiramiz bularni deb ollohni hukmini o'zgartirish men mana shu narsani gapiryapman ixtilof o'z yo'liga kim uni musulmon desa desin lekin bunaqangi bahona bilan emas narigi tomonni u dindan o'chirib yuborishga ki harakat qilmasin xuddi yahudiylarga o'xshab mana bu yomon narsa ki bu o'zingga yoqmagani uchun meni kuchim yetmayapti deb turib ollohni hukmini o'zgartirishga harakat qilish chunki bu odam o'zini oqlab olishligi degani ha desa men ollohni oldiga borsam chunki o'sha gapni nega gapirmading desa men aytgandim o'sha zamondagilarga xos deb bu zamondagilarga bo'lmaydi degandim deb o'zini oqlab uosh odam bu Deyandim, bu ham bir misol masalamizga ommadan olganda ollohni hukmini yahudiylarni ustinini emib o'zgartirish haqida gapiryapman men bunga o'xshagan şey misollarni juda ko'p aytishingiz mumkin shuning uchun ham endi masalani yakunida bir mavzuni keltiramizki bunaqangi yahudiylar haqida kelgan qissalarni hozir mana gapirganimizda birdaniga odamlarda savol tug'iladi ular yahudiy edi biz musulmonmiz axir degan yani. bir millat bir millatdagi ishni qilsa o'shalarni yani sutini yemsa yuqorida aytilganidek o'shandan keyin shunga xuddi shu o'zini qolpiga tushib qolsa uni boshqa millatdan farqi yo'q ekanligi boshqa millatdan ekanligi ahamiyatsiz ekanini bir oyat bilan biz tushuntirib qo'ymoqchimiz shu mavzuni yakunida alloh azuvajala baqara surasida aytadi mushriklar rasululloh sollallohu alayhi vasallamga sarkashlik qildi ular shu darajada sarkashlik qildikia ular aytishardiki mushriklar qani olloh bizga ham bir gapirsa olloh derdi ular ham mana qarang ayt ollohga bizga ham bir gapirsin yoki bizga bir mo'jiza keltirsin biror katta bir mo'jiza degan gaplarni qilishardi avtatina aya yoki bizga bir oyat keltirsin ya'ni oyat kelsin bizga bir mo'jiza shunda biz iymon keltiramiz deb iymon keltirmayotganligiga bir bahona qilar edi nimaga desa olloh bizga gapirmayapti chunki yoki olloh bizga katta bitta mo'jiza ko'rsatmayapti shuning uchun iymon keltirmayapmiz endi xuddi shu ishni makkani mushriklari qilganida alloh taolo nima deydi ularning bu so'ziga o'xshash so'zni ulardan avvalgilar ham aytgan edi deydi ya'ni yahudlar demak qarang alloh taolo makkadagi mushriklar olloh deb turib va kerak bo'lsa mana iymon keltiramiz ham senga payg'ambarligingga lekin bizga olloh gapirsin yoki bizga bitta mo'jiza kelsin degan so'zini ular mushrik bo'lsa ham alloh taolo yahudlarni so'ziga misliga o'xshatdi nega desa chunki o'shani sutini emdi mana bular hozir makkani mushriklari yahudni sutini emdi shuning uchun olloh ularni ham xuddi shunga nisbat beryapti Qala min qoblihim mithla ulardan avvalgilar ham xuddi shularni gapini gapirgandi aslida yahud boshqa millat mushrik boshqa millat bugungi kunda ham xuddi shunday musulmon boshqa millat albatta yahud boshqa millat lekin agar o'shani ishini qilsa olloh azija oyatda aytganidek mana xuddi o'shani o'zini gapini gapirdi deyiladi buni hech kim hozirgi ki musulmon yahudsan deyotgani yo'q lekin yemayapsan o'shani sutini xuddiki mana mushrik emganidek o'shani sutini olloh taolo yana oyatni davomida aytadiular qanday bularni qalblari bir biriga o'xshash bo'ldi deydi ularni qalblari bir biriga o'xshash bo'ldi ya'ni mana mushrikni qalbi yahudiyliki bilan bitta qolipda bo'lib chiqyapti ya'ni o'shani sutini emdi o'shanga o'tdi endi buni mahramligi qo'pol qilib aytganda o'tdida uni xilqati unga qalbi bir biriga o'xshab ketdi deydi alloh aytadiki oyatni oxirida ishonadigan qavmlarga biz oyatlarni bayon qildik mana deydi hammenga degan ya'ni yahudiyingga ham nasroniyingga ham mushrikingga ham musulmoningga ham hammanga mana ishonsang oyatlari bayon qildik endi unisi yahud edi bunisi mushrik edi bunisi nasroniy edi deb o'tirma ishonasanmi mana oyatlar baqara surasidagi bir yuz o'n sakkizinchi oyat alloh taolo shu oyatni keltirgandan keyin bir yuz o'n to'qqizinchi oyatda aytadiki biz sizni haq bilan rasul qilib jo'natdik deydi payg'ambar alayhissalomga xabar beruvchi qilib ogohlantiruvchi qilib jo'natdik jahannam ashoblari haqida siz so'ralmaysiz deydi ya'ni bu nima degani mavzuni nima aloqasi bor yuqoriga olloh rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tasalli beryaptiki mana bu odamlarni sarkashligiga xafa bo'lmang mushrukni yahudiyga o'xshayotganiga qalbi bitta bo'lib qolib mushrukni nasroniyga o'xshatgan nasroniyi yahudiyga o'xshayotgani kerak bo'lsa sarkashlik qilib mana ba'zilar ham ho'p mana olloh mayli e, robbim deyman seni rasulligingga mayli iymon keltiraman qani olloh bitta menga gapirsinchi degan sarkashlar ana o'shalar siz ularni jahannam ashoblarini nimaga ki iymon keltirmagani haqida so'ralmaysiz siz xushxabar berib yoki odamlarni ollohni azobidan qo'rqitib ogohlantirib qo'yasiz xolos deyapti ya'ni bularga xafa bo'lmang degani ularga xafa bo'lmang bugungi kunda musulmonlar ham xuddi shunday biz ularga ham xuddi shu gapni aytamiz hozir biz bunaqangi gapirishimiz kuyib yonishimizdan maqsad hech kimni u jahannamiy qilish yoki jahannamga kirmasa e, javobgarmiz degan narsa emas tamom bashorat berish va ogohlantirib qo'yish xolos bu yahudiyni sutini ichishlikdan bunga o'xshagan sarkashliklar juda ko'p bo'ldi alloh taolo qur'onda bularni yahudiylarni o'zlarini payg'ambariga qilgan sarkashliklarini xuddi shunga o'xshab mushuklarni ham muhammad alayhissalomga qilgan sarkashliklariga o'xshatgan ikkalasi bir xil degan bularni mushuklarni qilayotgan ishlari bilan yahudiylarni qilayotgan ishlarini alloh taolo bir xil aslida bu yerda yana bir nuqta bor mana shu paytda oyat tushgan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yahudlar bu zino hukmini berkitishgan paytida oyat tushgan

zolimdir kim hukm qilmasa o'shalar fosiqdir degan oyatlar tushgan shu oyatlar yahudiylar haqida tushdi qur'onni tafsir qilish ilmida bir masala borki oyatni lafzida qarang yahudiylar olloh nozil qilgani bilan hukm qilmagani uchun kofir bo'ldi deyilyaptimi oyatda yoki kimiki deyaptimi shu joyiga e'tibor bering oyatni sabab yahudiylar haqida tushdi o'sha yuqoridagi şey qissasiga zinoni o'zgartirgani ahkomini lekin javob nima bo'lib tushyapti qarang oyatda yahudiylar ollohni hukmini o'zgartirgani uchun kofir bo'ldi deyaptimi yoki yahudiylar ollohni hukmini o'zgartirganligi uchun zolim bo'ldi dedimi yoki yahudiylar ollohni hukmini o'zgartirganligi uchun fosiq bo'ldi dedimi yoki kimiki deyaptimi oyatni shu joyiga e'tibor qiling surasidagi moda surasidahamvaman degan kimiki bo'lsin olloh nozil qilgani bilan hukm -ah qilmasa kofirdir kimiki bo'lsin olloh nozil qilgani bilan hukm -ah qilmasa zolimdir kimiki bo'lsin olloh nozil qilgani bilan hukm qilmasa fosiqdir degan usul tafsir ilmida ulamolar aytishadiki qur'onda olloh taolo bir so'zni bir odam haqida ayta turib o'sha odamni aytmasdan kimiki degan mana shu umumiy lafzga olloh taolo burilishi ya'ni shu lafzga qarab turib ahkom tushirishi ana bu ma'nosi uning hammaga umumiy ekanligini bildiradi chunki agar o'sha yahudiygagina ge xos bo'lsa yahudiylar deb qo'yardi xolos nima uchun kimiki deedi ana shu joy muhim nuqta ana bu joyi juda muhim nuqta oyatni bizga to'g'ri tushuntirib beradi demak u ishni işte kimiki qilsa degani u o'sha yahud sutini emibdi yahud mana, bu yerda enaga o'shani boshlab bergan kimiki endi shuni qilsa mana o'shani sutini emibdi bu degani yahudiyga o'xshab kofir bo'libdi yahudiyga o'xshab zolim bo'libdi yahudiyga o'xshab posiq bo'libdi o'shani sutini emibdi degani mana bu biz bu yerda tushuntirmoqchi bo'lgan narsa yana mavzuni oxirida xulosa qilyapman men ulamolar o'rtasidagi ixtilofiy masalalarda mana benamoz masalan endi kim o'shani musulmon degan bo'lsa benamozni hammasi men yahud sutini emganga chiqarmayapman yo'q hech qachon ulamolarda buni musulmon deganlar bor mana men gapirmoqchi bo'lgan gapim shuki o'shani oqlash xuddi yahudiy oqlaganga o'xshab nima qilib desa bizda de endi de imkon yo'q deb turib uni o'tmishga xoslash hozirgi kunda buni misolini juda ko'p ko'rasiz masalan hijobni o'tmishga qaytlashyapti arablardagi odat ekan u changdan qochish uchun yuzini to'sgan ekan mana shu gapga qarangki olloh taoloni so'zi turibdi axir oyat turibdi olloh taolo oyatda aytgan tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula oyati ey sizlar avvalgi johiliyatda ayollarga aytgan ya'ni avvalgi johiliyatdagilar yani. ochiq sochiq bo'lganga o'xshab ochiq sochiq bo'lmanglar degan qarangda mana avvalgi johiliyatda arablarda chang bormidi arablarda ham chang to'zam bor edi avvalgi johiliyatda rasululloholat kelishidan avval demak risolat zamonidan avval ayollar niqobda yurmas edi mana ayollar yoki hijobda yurmas edi shuning uchun ham ochilmanglar deyapti mana avvalgi johillar ayollarga o'xshab bu ham mana xuddi shu yahudni sutini yemganlik bir narsani o'tmishga qaytlash avvalgilar qilardi hozir imkoni yo'q deb bunga o'xshagan ahkomlar sanog'i yo'q bugungi kunda odamlar o'zgartirayotgan masala demak tushunarli bo'ldi deb o'ylaymiz alloh taolo hammamizni bu masalalarda haq